biz vodorod yadrosini proton deb olishimiz mumkin va bu proton spin xususiyatiga ega spin xususiyati esa bu ma'lum bir zarrachaning o'z atrofida aylanishini ko'rsatib beradi biz esa proton aylanishini mana shunday yo'nalishda kuzatishimiz mumkin bo'ladi endi proton aylanayotganligini hisobga olib biz bu zarrachani zaryadlangan aylanayotgan sferaga o'xshatishimiz mumkin va harakatlanayotgan e zaryadlangan zarracha doim magnit xususiyatini yuzaga keltiradi va bundan bilish mumkinki proton juda kichik bir magnit zarrachasiga o'xshaydi endi magnit bo'lagiga o'xshash bo'lgan boshqa bir jism bu kompasning strelkasi hisoblanadi kompas strelkasi xuddi boshqa magnitlar kabi shimoliy va janubiy qutblarga ega biz shimoliy qutbni alohida rang bilan qizil rangda mana bunday ifodalab qo'yamiz endi bu magnit bo'lagi bizda magnit maydonini hosil qila oladi va magnit maydon chiziqlari doim shimoliy qutbdan janubiy qutbga yo'naladi shimoliy qutbdan janubiy qutbga yo'naladi mana shunday ifodalashimiz mumkin bo'ladi bundan tashqari ikkita qutb borligini hisobga olib biz bu yerda dipol momenti yuzaga kelishini ko'rishimiz mumkin bunday dipol momentini biz ko'pincha magnit momenti deb ataymiz va magnit moment yo'nalishi mana bunday ko'rinishga ega demak janubdan shimolga qarab yo'nalgan xuddi shu holatni biz protonda ham kuzatishimiz mumkin protonda ko'rib turibmiz spin xususiyati hisobiga magnit maydoni yuzaga keladi va bu magnit maydon yo'nalishi albatta shimoldan janubga yo'nalishi kerak shimolni belgilab olmoqchiman demak shimol yuqorida joylashgan janub pastda va bu shimoliy qutbni biz alohida qizil rangda belgilab qo'yishimiz mumkin endi magnit maydon chiziqlarini chizsam mana bunday tasvirni olamiz shimoldan janubga yo'nalgan magnit maydon chiziqlari mana bunday shimoldan janubga yo'nalgan bundan tashqari protonda ham albatta magnit momenti yuzaga keladi va magnit momenti yo'nalishini biz mana bunday ifodalashimiz mumkin janubdan shimol tarafga yo'nalgan endi biz kompas strelkasiga qaytamiz va kompas strelkasi agarda aniq bir magnit maydon ta'sirida bo'lsa u har doim yer magnit maydon ta'sirida bo'ladi deb olish mumkin unda bu kompas mana shu yerda shimolni ko'rsatib beradi mana bu yerda ko'rib turibmiz bizda aynan shu kompasning magnit momenti keltirilgan va bu magnit momenti shimolni ko'rsatyapti bilamiz turli xil zaryadli zarrachalar bir biriga tortiladi magnitda ham xuddi shu holat demak shimoliy qutb doim janubiy qutbga tortiladi bundan bilish mumkinki mana bu kompas ko'rsatayotgan shimoliy qutb yer magnit maydonining janubiy qutbiga intiladi janubiy qutbga geografik jihatdan yuqorida shimoliy qutb joylashadi ammo yerning magnit maydoni janubiy qutbi albatta yuqorida joylashgan demak ular bir biriga teskari joylashgan deyishimiz mumkin o'z o'zidan past tarafda yer magnit maydonining shimoliy qutbi joylashadi mana shu ko'rinishda endi biz agarda mana shu kompas strelkasi yo'nalishini o'zgartirmoqchi bo'lsak unda biz mana shu kompas strelkasiga energiya berishimiz kerak masalan men barmog'im bilan mana shu kompas strelkasini aylantirib qo'yishim mumkin to'g'rimi va bunda men mana shu kompas strelkasiga energiya beryapman bunda qanday holatni kuzatamiz boshlang'ich kompas strelkasi energiyasini mana bu yerda joylashgan deb olsam unda men mana shu kompas strelkasiga qo'shimcha energiya berish orqali yuqoriroq energetik darajadagi mana bu kompas strelkasi holatini yuzaga keltiryapman bunga esa barmog'imdagi kuch orqali erishyapman ya'ni barmoq orqali kompas strelkasiga energiya beryapman demak bu holatda endi kompas strelkasi yo'nalishi boshqa yo'nalishda bo'lyapti mana bu yo'nalishda to'g'rimi va bu yo'nalishga erishish uchun biz qo'shimcha energiya berishimiz kerak ekan va natijada energetik jihatdan yuqoriroq bo'lgan mana bu holatni olishimiz mumkin o'z o'zidan mana shu holatda men endi barmog'imni olib tashlasam nimani kuzatamiz kompas strelkasi boshlang'ich holatga kelishini kuzatamiz chunki doim ma'lum bir zarracha yoki bo'lmasa jism energetik jihatdan yuqoriroq bo'lgan beqaror holatdan energetik jihatdan barqaror bo'lgan pastroq holatga ega bo'lishni xohlaydi va u o'z o'zidan mana bu o'tishni amalga oshiradi yuqoridan pastga tushishni amalga oshiradi endi biz xuddi shu fikrlarni protonga ham qo'llashimiz mumkin tasavvur qilaylik biz protonga tashqi magnit maydon bilan ta'sir qilyapmiz mana bu tashqi magnit maydon bilan bu tashqi magnit maydonni men b nol magnit maydoni deb belgilayman va bu holatda endi proton Moment, magnit momenti mana shu magnit maydon magnit momentiga to'g'ri yo'nalishda yoki teskari yo'nalishda te bo'lishi mumkin agarda tasavvur qilaylik mana shu proton magnit momenti bu magnit maydon magnit momentiga to'g'ri yo'nalishda bo'lsa unda men uni mana bunday ifodalashim mumkin va bu magnit maydon magnit momenti yo'nalishini mana bunday ifodalayman u holatda biz yuqorida ko'rganimiz kabi proton aynan mana bu spinga ega bo'lish kerak bo'ladi mana shu yo'nalishda va bizda yuqorida shimoliy qutb joylashadi pastda janubiy qutb joylashadi to'g'rimi mana bu ko'rinishda mana shu tashqi magnit maydon magnit momentiga teskari bo'lgan magnit momentiga ham ega bo'lishi mumkin proton va bunda biz aynan shu magnit momentni mana bunday teskari yo'nalishni ifodalaymiz va bu yerda ham xuddi shu teskari yo'nalishni chizib qo'yishim mumkin o'z o'zidan men endi shimoliy qutbni pastda deb olishim kerak shimoliy qutb pastda bo'lishi kerak janubiy qutb yuqorida bo'lishi kerak chunki magnit moment aynan janubiy qutb tarafdan shimoliy qutb tarafga yo'naladi va biz shimoliy qutbni qizil rangda belgilasak endi spin o'zgarishini kuzatamiz spin endi mana bunday aylanishi emas balki teskari yo'nalishda aylanishi kerak aytish mumkinki aslida protonda aynan xuddi shu holat kuzatilmaydi ammo biz yaxshiroq tushunishimiz uchun mana shunday holatni tasavvur qilishimiz mumkin shunchaki tasavvur qiling va bunda biz magnit maydon teskari yo'nalishda bo'lishini kuzatyapmiz va bunday spin energetik jihatdan yuqoriroq qiymatga ega bo'ladi chunki u mana bu tashqi magnit maydon magnit momentiga teskari bo'lgan magnit momentni yuzaga keltiryapti va bu energetik daraja bilan mana bu barqaror holatdagi energetik daraja o'rtasidagi energetik farqni biz delta e deb belgilashimiz mumkin bo'ladi va mana bunday energetik darajaga ega bo'lgan spinlarni men ikki xil nom bilan atashim mumkin barqaror holatdagisini alfa spin beqarorroq holatdagisini beta spin deb belgilashim mumkin bo'ladi bundan tashqari mana bu magnit maydon kuchi ham bu alfa va beta spinlar energetik darajasiga farq qilishi mumkin masalan agarda kompasga qaytadigan bo'lsak kimdir yerning magnit maydon kuchini oshirib qo'ya olsa u holatda endi yer kuchliroq magnit maydon bilan shu kompasga ta'sir qiladi mana bu kompasni strelkasini aynan shu yo'nalishda bo'lishini ta'minlashim uchun ko'proq energiya berishim kerak endi mana bu yerdagi energetik o'tish kattaroq qiymatga ega bo'ladi chunki kuchliroq magnit maydon ta'siridagi kompasni bu holatga keltirish uchun endi men ko'proq energiya berishim kerak va xuddi shu fikrlarni biz protonda ham qo'llashimiz mumkin ya'ni agarda biz mana bu yerdagi magnit maydon kuchini oshirsak tasavvur qilaylik kattaroq qiymatdagi magnit maydonni olsak mana bunday b 0 kattaroq qiymatlarga ega bo'lsa unda mana bu alfa va beta spinlar o'rtasidagi energetik farq ham kattaroq bo'ladi mana bunday ifodalashim mumkin demak alfa va beta endi aytib o'tganimdek mana bu energetik farq demak mana bu delta e bizda bu delta e ga nisbatan mana bu delta bunisiga nisbatan kattaroq qiymatga ega bo'ladi chunki biz mana bu yerda b nolning ortishini ko'ryapmiz o'z o'zidan energetik farq ham ortadi chunki biz kuchliroq magnit maydon ta'siridagi mana bu protonga endi kattaroq energiya bersakkina u alfa spin holatidan beta spin holatiga o'tishi mumkin fikrimni yana bir bor takrorlayman biz kattaroq magnit maydon ta'siridagi zarrachani endi alfa spindan beta spinga o'tkazish uchun ko'proq energiya berishimiz kerak bo'ladi va ko'rib turganingizdek mana shu energiyani berish orqali biz spin holatini o'zgartirishimiz mumkin ekan buni ko'rish uchun esa kelinglar biroz pastga tushib olib mana bu grafikka e'tibor qaratamiz aytib o'tdik bizda proton aniq bir magnit maydon ta'sirida bo'lishi mumkin b 0 masalan va bu magnit maydon ta'sirida u ikkita alfa beta va betta spin ko'rinishlarida bo'lishi mumkin bo'ladi va men agarda agarda mana shu alfa spin holatidagi protonni betta spin holatiga o'tkazmoqchi bo'lsam yana bir bor yozib qo'yaman bu yerda ham alfa va beta spinlar berilgan kelinglar aynan shu rangda ifodalaymiz alfa va beta spinlar mana bunday demak alfa spin holatidan beta spin holatiga o'tkazmoqchi bo'lsam mana shu ikkita spin energetik darajalari orasidagi farqni bera olishim kerak ya'ni mana bu delta e ni berish orqali biz bu yerdagi alfa spin holatidagi protonni beta spinga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi va bunda mana shu proton yoki bo'lmasa yadro deb oladigan bo'lsak yadro magnit maydon bilan rezonans holatida bo'ladi va shuning uchun ham yadro magnit rezonansi tushunchasi yuzaga kelgan kelinglar yozib qo'yamiz yadro magnit rezonansi qisqartirib yozamiz va bunday nomlanish yemr deb ataladi endi ko'rib turibsiz mana shu holatda xo biz endi bemalol yemr haqida gaplashishimiz mumkin men esa organik kimyoning bu bo'limida faqatgina ft ymr haqida aytib o'tmoqchiman ft mr ft ymrni qanday tushunish kerak bu qanday usul bunda biz ma'lum bir modda namunasini olamiz va bu modda namunasida albatta protonlar bo'ladi yoki bo'lmasa yadro bo'ladi to'g'rimi yadroni esa biz aniq bir tashqi magnit maydon ta'siriga tushiramiz va buning natijasida mana shu magnit maydon ta'sirida u ikki xil spinga ega bo'lishi mumkin alfa spinga yoki beta spinga va bu yadrolarning albatta katta qismi alfa spin holatida bo'ladi kamroq qismi betta spin holatida bo'ladi biz esa energiya berish orqali alfa spin holatidagi barcha protonlarni yoki yadrolarni betta spin holatiga o'tkazishimiz mumkin va shundan so'ng mana shu betta spin holatidagi yadrolar alfa spin holatiga tushganda energiya ajralib chiqadi chunki biz yuqorida ham kompas bilan ko'rdik agarda biz kompasni barmog'imiz bilan sursak unda energiya bergan bo'lamiz va barmog'imizni olib tashlasak kompas strelkasi o'z holiga qaytadi va bunda kelinglar shu tasvirni ko'ramiz agarda kompas strelkasi mana bu energetik holatdan o'z holatiga qaytsa eski holatiga qaytsa unda energiya ajralib chiqishi kuzatiladi chunki energetik jihatdan yuqori qiymatdan energetik jihatdan past qiymatga o'tmoqda va protonda ham yoki yadroda ham mana shu energetik ajralish hisobiga biz nimani kuzatamiz energiya ajralib chiqishini deb aytib o'tdik to'g'rimi energiya ajralib chiqsa mana shu energiya ashnu ga teng ekanligini bilgan holatda bu energiya aniq bir chastotadagi to'lqinni hosil qilishini bilamiz va mana shu yemer usulida ajralib chiqayotgan to'lqinlar elektromagnit to'lqinlarning radio to'lqinlar diapazoniga to'g'ri keladi va mana shu radio to'lqinlarni biz maxsus asboblar orqali o'zimizga belgilab olishimiz mumkin va bizda mana bunday grafik yuzaga keladi bu grafikda biz quyidagicha tasvirni ko'ramiz masalan mana bunday hech qanday to'lqin yo'q holatdan ma'lum bir chastotada signal yuzaga kelishini kuzatishimiz mumkin mana bu signalni kuzatishimiz mumkin va bu signal aniq bir chastotaga mos keladi va bu chastota mana bu yerdagi energiyaga bog'liq bo'lib qoladi qandaydir chastota albatta aniq bir energiyaga bog'liq bo'ladi endi ma'lum bir molekulada agarda ikki xil energiya yutilsa va ikki xil energiya ajralib chiqsa unda biz spektrda ikki xil signalni ko'rishimiz mumkin ya'ni ikki xil chastotaga ega bo'lgan signalni ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu tarafda chastota keltirilgan bo'lsa bu tarafda intensivlik keltirilgan intensivlik esa mana shu to'lqinning yutilish darajasini ko'rsatib beradi ya'ni mana shu yadrolar sonini ko'rsatib beradi deyishim mumkin bu haqida esa biz albatta keyingi darslarda batafsil gaplashib o'tamiz